Pokistondan haydalgan 100 minglab muhojir uchun tikilgan muvaqqat chodirlar. Bu chodirlardan tashkil topgan jamloq Turxam bandargohi yaqinida joylashgan. Kunduzi plastik chodirlar ichi dim, tunda esa sovuq. Bu taronzi jamloq kun davomida kelib ketayotgan muhojirlarga ham to'ladi va ham bo'shaydi. Endi bu oilalar o'z viloyatlariga ketishlari kerak. Yostiqlar, rang-barang ko'rpa to'shak va oshxona anjomlari ortilgan bir necha harbiy yuk motori yo'lga shay turibdi. Pokistonda ertalab uydan chiqsangiz, kechgacha nimadir topib oilangizga olib kelardingiz. Ammo Afg'onistonda bolalar nima ish qiladi? Ular kelajagi nima bo'ladi? Hayronmiz. Holimiz nima kechadi? Qanday qilib tashvishlanmaylik? Chegara rasmiyatiga ko'ra, Pokiston hujjatsiz afg'onlarni mamlakatni tark etishga buyruq berganidan beri kamida 210 ming afg'on Turxam chegarasi orqali o'tishgan. Ularning aksari yillar, balki butun umri davomida o'z mamlakatini ko'rishmagan. Biz 6 aka-ukamiz, faqat men Afg'onistonga qaytganman. Qunduzda hech bir qarindoshim yo'q. Xuddi yangi yurtga kelayotgandekman. Bu mening kenja o'g'lim. Yana bir yosh qizim ham bor. Ular qayerga ketayapmiz deb so'ramoqdalar. Men ularga bu bizning bobomizning yurti, bizning vatanimiz deyman. Kundalik hayotning eng asosiy ehtiyojlaridan mahrum bu muhojirlar Pokistondan chiqish oson bo'lmaganini aytishadi. Jallobodda bizning yaqinlarimiz bor. Lekin qarindoshlarimizdan nima foyda? Mening ukalarim, amakivachchalarim ko'p. Mening oilam haqiqatan ham katta, lekin biz necha kundan beri shu yerdamiz. Hech kim ahvolimizni so'ragani yo'q. Bir qo'ng'iroq ham qilishgani yo'q. Men ularga o'zim qo'ng'iroq qilib uy topishga yordam so'radim, ammo ular uy yo'qligini aytishdi. Hozir shu yerdamiz. U yerga borib, o'zimiz uchun biror narsa topishga harakat qilamiz. Amonullov va uning oilasi Lag'mon viloyatidagi vaqtinchalik jamloqda yashamoqda. Uning hamma farzandlari Pokistonda maktab o'qishardi. Lekin u hozir bolalarining kelajagidan tashvishda. Biz ish bilan ta'minlanishimiz lozim. Qachongacha bu yerda boshqalarga qaram bo'lib o'tiramiz? Bu imkonsiz axir. Agar bir hafta yoki bir oy yoki bir yil bo'lganida edi, bali imkonli bo'lardi. Ammo biz bu yerga yashagani kelganmiz. Bizni ish, uy yoki boshpana bilan ta'minlashlarini xohlaymiz. Kichik bolalarimiz bor. Muammolar juda ko'p. Qayerdan boshlashini bilmayman. Vaziyatni o'zingiz ko'rib turibsiz. Rasmiylarga ko'ra, bu yerdagi har bir muhojir oilasiga o'z viloyatlariga ketishlari uchun 15 ming afg'on to'laniladi. Shoziya boshqalardan ko'ra omadliroq. Zero uning eri ulardan oldin Jalolobod shahriga borib, 4 xonalik uyni 4 oila uchun ijaraga olgan. U yerda ijara haqi qimmat. Agar arzonroq uy bo'lsa, ijaraga olardik. Lekin bu qimmat uyni ijaraga olishdan boshqa choramiz yo'q edi. Biz 4 oilamiz. Hamma ijara puliga hissa qo'shadi. Keyinroq arzon uy qidiramiz. Bu uyda uzoq vaqt qolish qiyin. Hozir odamlar o'zini boqishga pul topa olmayapti. Qanday qilib ijaraga pul topamiz? Qaytganlarning aksariyati o'nlab yillar davomida qurolli to'qnashuvlar tufayli vayronaga aylangan Afg'onistonni tashlab chiqqanlardir. Biroq 2021 yilda Tolibon qudratga qaytganidan beri janglarning tugashi tufayli o'z oilalariga qaytishga qaror bergan ba'zilar ham bor. Ammo hayotni sifrdan qayta boshlash ular uchun oson bo'lmasligini aytmoqdalar. Va nihoyat yuvina olsak juda yaxshi bo'lardi. Oxirgi marta hammomga 10 kun avval kirgandim. Hatto oyoqlarimizni yaxshi yuvolmadik.